desam, yakshanba kuni mazza qilib uxlamaymizmi? Dadasi, Bolani uyg'otdingmi? hech bo'lmasa yakshanba kuni tinch qo'ymaysiz-a? Ha, aytgancha bugun yakshanba. Mayli, uxlayversin. Bo'ldi, uyg'onib bo'ldi. Hech narsa qilmaydi. O'g'il bola erta turishga o'rgansa, yaxshi bo'ladi. Hozir men u bilan badan tarbiya qilaman. Sen esa badan tarbiyani oshxonada qilgin. Bilaman. Bu ketishda oshxonaga peshinda yetib olasan. Hech bo'lmasa bir kun oshxonaga kirmasam nima bo'ladi? Nima bo'lardi? Hammamiz och qolamiz. Niyatni yaxshi qilib, noodatiy narsa tayyorlagin. Noodatiy narsa tayyorlash uchun ilhom kerak. Qaysi ilhom? Farmonovmi, Ibrohimovmi? Ilhom degan odam demayapman. Ilhom parisi kerak. Ajoyib g'oyalar beradigan ilhom kerak. Ha, shunaqa degan. Haligi sal tomi ketganroq bo'ladi-yu, o'shalar degan. Siz nimani ham tushunardingiz? Ilhom parisi Xudo yuqtirganlarga keladi. Ular boshqacha inson. Agar nonushtani ham ilhom bilan tayyorlasam, buncha pazanda menga yeta olmaydi. Bahonalar ro'yxatida ilhom degani yo'q edi. Qani turay o'rningdan. Nonushta tayyorla. To'xta. Nega men har doim nonushtani tayyorlashim kerak? Yana noodatiy bo'lsinmish. Bir kungina, haftada bir kungina yakshanbada dadasi tayyorlasinlar nonushtani. Mana seriallarda ko'rsatadi-yu. Azizam deb patnisdan nonushtan solib, eri ayoliga olib kiradi. Hozir aytaman shuni. Bir kungina tayyorlasangiz, shuni kayfiyati bilan men bir hafta bir-biridan zo'r antiqa nonushtalarni tayyorlab beraman deyman. Aytaman. Nonushta tayyor bo'ldimi? Dadasi, bir gap aytmoqchiman. Xo'sh. Haligi bugun nonushtani siz tayyorlaysiz. Nima? Toming ketganmi seni? Bari. Oya, nima yeymiz? Ana, non bilan sariyog'. Shirin choy bilan zo'r ketadi. Boshqa narsa yo'qmi? Hamma narsa bor, faqat ilhom yo'q. Ilhom. Ilhomi nima kerak bor? U sinfimizdagi eng kichik bola-ku. Hech narsa pishirishni bilmaydi. Hatto tuxum ham. Men pishirishni bilaman desam, ishonmaydi. Ilhom, oyingga nonushta tayyorlash uchun kerak ekan. Faqat nonushtaga emas. Masalan, har safar to'rt pishirganimda ilhom kerak bo'ladi. Oya, tuxum qo'yib bera qolsangiz-chi? Hatto tuxum qovurishga ham ilhom kerak. Nima ilhom, hech narsa qila olmaysizmi? Shunaqa-da o'g'lim, odamda xohish, intilish bo'lmasa, ishni chiroyli qilish qiyin. Mayli, hozir men senga ilhomsiz tuxum qovurib beraman. O'zing ko'rasan. Mana. Voy, bu yaxshisi o'zim qo'rsam bo'lar ekan. Oya, nima qilsa ilhomingiz keladi? Ilhom kelishi uchun kayfiyatim yaxshi bo'lishi kerak. Nima qilsak kayfiyatingiz ko'tarilar ekan? Uni o'zim ham hali bilmayman. Uni aytish juda ham qiyin. Uchi tasodifan kelib qoladi.
Mana ba'zi shoirlar muzqaymoq yeganda ilhom kelishini aytishgan. Ha, Rosa ayyor ekan shu shoirlaringiz. Shuncha odam muzqaymoq yeydi. Nega ular she'r yozishmaydi? endi hammani o'ziga xos ilhom parisi bo'ladi. Masalan, dadasi sizda. Birdan g'ayratingiz jo'shib, nimadir ishlarni bir zumda bajarib tashlaydigan paytlaringiz bo'lganmi? Bo'ladi. Ana, o'sha ilhom kelgan payt. Tushundim. Unda meni ilhomim choyxona palov yeganimda kelar ekanda. O'zingiz tan oldingiz. Hamma yeydi palovni. Lekin ayrim odamlarga u ilhom beradi. Menga ham muzqaymoq ilhom beradi. Bolam, yuring. Oyizga ilhom olib kelaylik. Hop, ketdik. Turing. Xo'sh. Keldilarmi Ilhom aka? Sekinroq. Qo'rqitib yubordingiz. Mana hamma ilhomni ham qochirtirib yubordingiz. Bo'pti. Boshqa baqirmayman. Ayt. Kela qolsin. Ba'zi rassomlar chiroyli guldastalarni ko'rib zo'r rasmlarni chizishadi. Dada, biz ham oyimga gul olib kela qolaylik. Zora ilhomlar kelib bizga to'rt pishib bersalar. Onasi? Voy! Voy! Mengami? Voy, rahmat. Voy, chiroyligina. Voy! Endi kelgandir a? Bir pas jim o'tira olmadingiz a? Hammasini barbod qildingiz. Ketdi. Endi qachon keladi bilmayman. Dadasi. Dada, gul o'rniga tinchgina ovqat olib kelib yesak bo'lar ekan-a. Kabob. Agar 2 six kabob bo'lganida edi, aniq ilhomim kelardi. Dada, kabob olib kelaylik. O'g'lim, ko'chada bir pas o'ynab kelaylik. Menga qara, o'tiraverasanmi? Nima qilay? Nonushta-ku qilmadik. Hech bo'lmasa tushlikka vaqtliroq harakat qilgin. Tur o'rningdan. O'zingiz televizor ko'ryapsiz-ku? Bugun meni dam olish kuni. Mengachi dam olish kuni emasmi? Nima, men dam olmaymanmi? Nima, sen bu yerda ishlaysanmi? Hech qayerda ishlamasligimni bilasiz-ku? Ishlamagan odam nimadan dam oladi? Sen uchun uy ishlarini qilish dam olish degani. Yaxshisini derazalarni art, uylarni tozala. Bolang ko'chada o'ynab yuribdi. Ovqat qil. Bizni shuncha ish sanab tashladingiz. Shuncha ish. Nima qilishim kerakligini eshitib boq, charchashga ulgurdim. Tezroq bo'la qol, baraka topkur. Ishni tez emas, hafsala bilan qilish kerak. Kim seni ushlab turibdi? Yoki hafsala qilish uchun ham bir narsa kerakmi? Hafsala so'zining sinonimi ilhom. Ma'nodosh so'zlar. Mana o'zingiz qarang. Mana shu derazani artish uchun avval maxsus mato bilan tozalab artish kerak. Keyin maxsus suyuqlik sepib, ustidan yana artish kerak. Birorta barmoq izi qolmaslik kerak. Nima sen jinoyatchimisan? Barmoq izi qoldirmaysan.
Toza bo'lsa bo'ldi-da. Dadasi, mana shu ishlarning hammasi chiroyli, ko'ngildagidek bo'lishini xohlaysizmi? Xohlamayman, talab qilaman. Unda menga vaqt bering. Ilhom kelishini kutaman. Ana undan so'ng shunaqangi shirin ovqatlar qilaman. Uylarni bir zumda yaltiratib tashlayman. O'zingiz ham hayron qolasiz. Bo'pti. Faqat o'sha Ilhomga aytib qo'y. Kech qolib ketmasin. Qo'lini qorni ochib ketgan. Hozir mana serialim tugashi bilan ilhomim keladi. Sen qayerdan bilasan? Odatda har doim shunaqa bo'ladi. Serialim tugamaguncha ilhomim kelmaydi. Dadasi, Nima? shu televizorni bir yangilatib borsak bo'lar ekan. Nazarimda eskirganga o'xshaydi. Ilhom kelsin. Albatta yengilaymiz. Alo, assalomu alaykum. Uydamisizlar? Albatta uydamiz. Bugun kelmoqchi edim. Bormoqchimiz kechqurun. Ha, Nega? kechqurun kelmoqchi edim. Voy, zo'r-ku. Ha, bo'pti. Mayli, kutamiz. Boraman, bolam. Mayli. Uyda bo'linglar. Bu yoqqa qara, onasi. Oyim kelayotgan ekanlar. Tayyorgarligini ko'r. Nima? Oyjon? Qachon? Hozir 1 soatda kelar ekanlar. Voy o'lmasam. Ulgurish kerak. Voy! Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Oyim. Oyjon, bolalar. yaxshi keldingizmi? Voy, bir yakshanbalik qilib, qachon sizlar meni borib ko'rguninglar-chi? Mana men o'zim keldim. Bir tushlik qilamiz deb. Ha, maza qilib endi birga ovqatlanar ekanmiz-da. Ha? Mazza qilib tushlik qilamiz. Mana Qani nevaram keling. qani. Ha, o'g'lim, chiq, Ilhom keldi. Assalomu alaykum bujon. Voy, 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 voy. Voy, asal bolam, mana yomon sog'inib ketdim. Mana, sen yaxshi ko'rgan shokolad. Rahmat sizga bujon. Arzimaydi. Xo'sh, Bugun bizanikidan olmishda yaxshi bo'lmagandi. nimaga? Hammasiga aybdor Ilhom. Sog' bo'l. Sog' bo'ling.
Nima deding? Rahmat. Qanaqa ilhom? Nega nonushtan yaxshi bo'lmaydi? Voy, senga nima bo'ldi? Bolam. Ey, Oyijon, nimaga qaytadi? o'zi shunaqa Ha, yuring oyi, odati bor. Qani, Nima bo'ldi o'ting. bolaga? Hazilkash bolada. Hazillashib turadi. Ha, mayli. Qani Hazilkash bolada. yuringlar. Qani, Qani buvingni oldiga o'tir. kelinglar. Chiq. Voy, charchab ketdim. Qani o'tirib oling. O'tirib oldingizmi? Nonni qo'ying. Aha. Qani, Xo'p. iloho amin. Tinchlik, xotirjamlik, sog'lik, salomatlik bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Xo'sh bolam, yaxshimisan? Yaxshi keldingizmi? Xudoga shukr, Ha, rahmat. yaxshiman, rahmat. Ha, bolam, boya tushligim yomon bo'ldi deding. Nimaga yomon bo'ladi? Oyijon, Allabay. men navaringizga to'rt pishirdim. Yashasin, to'rt yeymiz. Voy, Sen uchun bolam to'rt pishirdim. Meni bolamni onasi to'rt pishiribdi. Rahmat sizga oyijon. Oyijonisi to'rt pishiribdi. Hozir birgalashib maza qilib to'rt yeymiz. Xo'pmi? Mana, Olib keling. mana to'rt. Voy, namuncha chiroyli bo'lmasa. Rasamazali bo'lsa kerak. Ha. Ilhomga rahmat, oyi. Kim u Ilhom? To'rtta Ilhom olib keldimi? Yo'q. Mana dadasi. To'rtta keliniz pishirdi. Ha, yaxshi. Unda Ilhom deganing kim? Oyijon. Sizga somsa pishirdim. Somsa? Yo'q. Hozir keling, hozir. Xo'p. Menga qara. Ilhom degan bolani men taniymanmi? Ilhom. Kim u? Yo'q, haligi. Aniqroq gapirsang-chi, kim? Mana somsa dadasi. Somsa mana oyijon. Somsa ham mana oyijon. Yaxshi. Olinglar. Bolam, Xo'p, o'tir, bolam. Qani, buni ham Ilhom bilan pishirdingizmi? Yo'q. Oyi. Men bitta narsani tushundim. Xo'sh. Siz qo'ng'iroq qilgan mahal Yo'q. Nima? uyimizga Ilhom kirib keldi. Ilhom? O'sha payt keliningiz tanib bo'lmadi. Ertalabdan cho'zilib yotgan ishlar mana salkam 1 soatda bitdi qo'ydi. Endi tushundim. Bu Ilhom deganing batareyaga o'xshar ekan-da, Nega batareyka? Masalan, bolingni pultli mashinasini batareyasi o'tirib qolsa, sekin yuradi, to'g'rimi? Agar batareyasini yangilasak, mashina tez yurib ketadi, shunaqami? Voy, Ilhom kelsa, odamlar ham tez ishlab ketar ekan-da, Unda bolam, keyingi safar agar kelinimga Ilhom kerak bo'lib qoldi deb qo'ng'iroq qilsang, o'zim shunda Ilhomni qo'limga olib, zing'illab yugurib kelaman, xo'pmi? Ilhom Parisi bilan birga ovqatlanamiz. Qani, bolalarim, olinglar. Qani Olinglar. Oling. Nevaramni qorni rosa ochib ketdi. Qani bolam, ol. Ol, bolam. Ola qol. Qani, ol somsadan, ol. Oling. Oling. Sog'inib ketdim seni, qani.